60 ta pirlarning piri Maxtuma Azam. Assalomu alaykum azizlarimiz. Maxtuma Azam 1461-yilda Namangan viloyatining Kosonsoy tumanida tavallud topgan. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning 21-avlodlari bo'lgan ushbu Maxtuma Azam hazratlari haqida sizlarga ajoyib bir lavhamiz bor. Bizni kuzatib boringizlar. Mana bu ko'rib turgan orqamizdagi chinor 1528-yilda ekilgan bo'lib, Said Ahmad Said Jaloliddin o'g'li Maxtuma Azam hazratlari 1461-yilda Namangan viloyatining Kosonsoy tumanida tug'ilganlar. Farg'ona va Toshkent madrasalarida ta'lim olganlar. Madrasadan keyin ilmlarini ziyoda qilish niyatida Mavlono Muhammad Qoziyga shogird tushganlar. Maxtuma Azam hazratlari islom dunyosiga juda ko'p xizmat qilganlar. 30 dan ortiq asarlar yozganlar. Juda ko'p shogirdlar tayyorlaganlar. Shogirdlaridan 60 talari pirlar maqomiga erishganlar. Shu sababdan islom olamida bu zotni 60 ta pirning piri deb nomlanganlar. Muborak islom diniga, xususan tasavvuf ilmi rivojiga qilgan xizmatlari uchun o'sha davr ulamolari hayati tomonidan Maxtuma Azam degan unvonga loyiq ko'rilganlar. Maxtuma Azam hazratlari Samarqandga aynan Dahbitga doimiy yashash uchun 1528-yilda kelib, umrlarining so'nggi 14 yilini mana shu makonda o'tkazganlar. 1542-yilda 81 yoshlarida vafot qilganlar va mana shu ziyoratgohda dafn qilinganlar. Samarqand hokimi Yalangtush Bahodir bu zotning abadiy qunum topgan joylarini obod qilish maqsadida 1618-yilda masjid va dahma qurdirganlar. Aziz kuzatuvchilarimiz, Maxtuma Azam hazratlari aynan mana shu yerda, mana shu qabrda dafn etilganlar. Maxtuma Azam hazratlari ziyoratgohida mana ko'rib turganingizdek, bu yangi ziyoratchilarimiz uchun mana shu yerda kelib tilovat qilishlari va u kishining haqlariga duo qilishlari uchun mana shunaqa zamonaviy ko'rinishdagi ayvon qurib berilgan. Albatta ayvonning sutunlari